Ramazon hayiti qaysi kunga to'g'ri keladi? O'zbekistonliklar bayram munosabati bilan necha kun dam oladi va aviaqatnovlarga qaysi kunlarda qancha miqdorda chegirma beriladi? Hozir hammasi haqida ma'lumot beramiz. O'zbekiston prezidentining Qurbon hayitini nishonlash to'g'risidagi qarori bilan 9-iyul Qurbon hayiti bayrami etib belgilandi. Bayram munosabati bilan 9-iyuldan 12-iyulgacha amalga oshiriladigan barcha mahalliy aviaqatnovlarning barcha turdagi tariflariga 50% chegirma berildi. Ya'ni endi siz shu vaqt oralig'ida misol uchun 250 ming so'mlik aviabiletni chegirma bilan 125 ming so'mga olishingiz mumkin bo'ladi. Ammo ulgursangiz, chunki har yili kuzatiladigandek bu yil ham bayram chegirmalari e'lon qilinishi bilan samolyot va poyezdlarga bilet topish amri mahol bo'lib qoladi. Hayitda necha kun dam olarkanmiz deyotgan bo'lsangiz, u haqida ham ma'lumotimiz bor. O'zbekistonliklar Qurbon hayitida 4 kun dam oladi. 9-iyul Qurbon hayiti bayrami, 10-iyul yakshanba kalendar bo'yicha dam olish kuni, 11-iyul barcha xodimlar uchun qo'shimcha dam olish kuni, 12-iyul seshanba ko'chirilgan dam olish kuni. Bu yerda 5 kunlik ish haftasida faoliyat olib boradigan xodimlarning dam olish kuni 16-iyul shanba kunidan 12-iyul seshanba kuniga o'zgartirilgan. 6 kunlik ish haftasida faoliyat olib boradigan xodimlar uchun 12-iyul seshanba kuni ham qo'shimcha ishlanmaydigan kun sifatida ko'rsatilgan. Barcha o'zbekistonliklarga yaqinlashayotgan Qurbon hayiti muborak bo'lsin.